Rossiyada patent qilmasdan yurishni iloji bormi? Ha, bor. Hammaga assalomu alaykum. Mani ismim Nazar Vellekov. Man Abutrend.ru kompaniyasini основатель iman. Abutrend.ru kompaniyasi nima ish qiladi? Bizni kompaniya o'zbekistonlik, tojikistonlik hamyurtlarimizga Rossiyada xohlagan shahrida, xohlagan o'quv markaziga, ya'ni institut, universitet va kollejlarga o'qishga kirishga 100% garant asosida yordam beradi. Patentni bunga nima aloqasi bor deysizmi? Siz o'qishga kirganingizdan keyin patent qilmaysiz. O'qishga kirganingizdan keyin ham o'qib, ham ishlash imkoniyatlaringiz bo'ladi. Sizda diplomingiz orqali РВП, вид на жительство va гражданство olish imkoniyatlaringiz bo'ladi. Agar siz ham Rossiyada patent qilmasdan ham o'qib, ham ishlashni xohlasangiz, РВП, вид на жительство va гражданство olishni xohlasangiz, bizni kompaniyaga murojaat qiling. Ekranda qoldirilgan nomerlarda WhatsApp, Telegram hammasi bor. Bu videoni o'qishga kirmoqchi bo'lgan do'stingizga yoki patent qilishdan charchagan do'stingizga yuborib qo'ying. Hammaga rahmat.